Ketdi bo'lmasam, ho'p, bu yoqda ham yana bitta xona bor ekan. Bu yerdan kirsa ham bo'ladi, ichkaridan kirsa ham bo'ladi. Onalar uchun чётко xona qilib qo'ygan. Hozir ichkarini ko'rsataman. Hovlisini ko'rib turibsizlar, hovli ham mana зеленый zona, yozda tapchan, tepaga навес qilsanglar bo'ladi. Климат-контроль, bu yoqda летний кухня, moshina kiradigan joy. Umuman zo'r, menga o'zimga лично yoqdi. Ho'p, kirishimizda ho'p, uyimizni торцевой taraf, ya'ni tashqariga qaralgan tarafida теплый пол qilingan, чтобы zax bo'lmasligi uchun. Mana uyimizga kirdik, bu yog'i mana koridorimiz, vanna, tualet, bitta xonamiz, bu yerda zalimiz. Zalni ham ko'rib turibsizlar, o'ziga xos zo'r. Akamizni o'zi qurib uy qurar ekanlar, o'zlari uchun чётко qilib qurib qo'yibdilar uyni, компактный qilib, bitta oilaga zo'r uy. Mana koridorlari, remontlarini ham zo'r qilib qo'yganlar. Vanna tualetini hozir ko'rsataman sizlarga. Zo'r, идеальный qilib qo'yganlar. Kafellari ham chiroyli tarzda terilgan. Quruvchini uyi qanaqa bo'ladi deb o'ylaysizlar? Конечно, shu mustahkam, качественный bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Ho'p, bu yoqda mana, hop, keyingi xonani ko'rsataman. Bu xona родительский ekan, свет lari o'chiq, yoqib ko'rsataman. Zo'r. Bu yoqda mana kichkinagina balkonchalari bor ekan. Hop, balkonchani ham ko'rsatib o'tib ketaman. Такой qilib qo'yganlar. Umuman menga yoqdi, zo'r, zo'r uylar ekan, mana идеальный qilib qo'ygan uy. Hop, bu yoqda mana кухня lari, кухня ham zo'r qilingan, встроенный shkaflar qolar ekan. Bu yoqda yana bitta xona bor, и boya aytganimdek, u onalar uchun отдельно qilib qo'ygan xona. Umuman uyimizni качество si zo'r, pishgan g'ishtdan qilingan. Yana ikkinchi qavatni ham ko'tarsa bo'ladi deb aytdilar akamiz. Shunaqa joy kimga kerak bo'lsa, manzilimiz Yangiobod bozorini shundoqqina yonginasida 2 sotixga qurilgan uyimiz, идеальный variant, to'rtta xonasi bor, кухня bilan beshta bo'lyapti. Kimga shunaqa joy kerak bo'lsa, tezda aloqaga chiqinglar. Pastda описание da narxini yozib o'taman и kelishadigan joyi bor. Hammaga zo'r kayfiyat tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.